Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz qurilish montaj risklarini sug'urta qilish. Rivojlanayotgan bozor munosabatlari sharoitida qurilish pudrati shartnomasi bo'yicha tomonlarning manfaatlarini himoya qilish sug'urta hodisalari oqibatida paydo bo'layotgan qurilish tashkilotchilarini qoplanishi va zararlar to'planishi, to'lanishi ta'minlash maqsadida majburiy sug'urta turi kiritiladi. Obyektlarin davlat mablag'lari va hukumat kafolati ostidagi kreditlar hisobiga barpo etishda qurilish tavakkalchiliklarini majburiy sug'urta qilish to'g'risidagi nizom ilovaga muvofiq qilinadi. Sug'urta tashkiloti pudratchi yoki sug'urtalashdan manfaatdor boshqa shaxslarning mulkiy manfaatlarini, shuningdek qurilish pudrati shartnomasida nazarda tutilgan qurilish montaj ishlarini amalga oshirishda uchinchi shaxsning hayotiga, sog'lig'i va mol-mulkiga zarar yetkazilganligi uchun sug'urtalanuvchining javobgarligini sug'urta qiladi. Sug'urta qilish sug'urta shartnomasida belgilangan sug'urtalanuvchi yoki boshqa shaxs foydasiga amalga oshiriladi. Sug'urtalanuvchiga va bunday shaxsga sug'urta qilingan mol-mulk nobud bo'lishi yoki shikastlanishidan yetkazilgan zarar to'lanishi mumkin. Binolar, inshootlar, asbob-uskunalar, mashinalar, ularga ehtiyot qismlar, materiallar va qurilish maydonida bo'lgan hamda sug'urta shartnomasida qayd etilgan qurilish montaj buyumini o'zida ifodalagan boshqa mol-mulk, shuningdek qurilish montaj ishlarini amalga oshirishda uchinchi shaxslarning hayotiga, sog'lig'i va mol-mulkiga zarar yetkazilganligi uchun sug'urtalanuvchining javobgarligi sug'urta qilish obyektlari hisoblanadi. Sug'urta qilish tavakkalchiliklarining quyidagi guruhlarga qoplanishini ta'minlaydi. Yong'in, chaqmoq, portlash, uchuvchi apparatlarning qulashi, o'z-o'zidan yonishi, o'g'irlik va uchinchi shaxslarning qasddan sodir etgan harakatlari, suv toshqini va suv bosishi, quvurlarning yorilishi, bo'ron, dovul, zilzila, sel, ko'chkilar, tuproqning cho'kishi, o'pirilishi, qulashi, qisqa tutashuv, ortiqcha kuchlanish, elektr yo'llari, mashina va mexanizmlar, qurilish materiallari, konstruksiyalarini qulab tushishi, qurilish montajlarini amalga oshirishda uchinchi shaxslar oldida fuqarolik javobgarligida paydo bo'lishi. Polisning yoki tavakkalchiliklarni sug'urta qilish shartnomasining amal qilish muddati sug'urtalovchi va sug'urtalanuvchi o'rtasidagi kelishuvga ko'ra qurilish pudrati shartnomasining muddatiga muvofiq belgilanadi. Obyektni foydalanishga topshirish muddati uzaytirilgan taqdirda polis tomonlarining qo'shimcha kelishuviga ko'ra belgilanadigan qo'shimcha sug'urta to'lovi to'lanishi sharti bilan amal qilishda davom etadi. Agar sug'urta shartnomasida bir hodisa bo'yicha javobgarlik limiti belgilangan bo'lsa, ayni bir sug'urta hodisasi tufayli kelib chiqqan barcha zararlar bo'yicha tovon puli, shu jumladan zararning oldini olish yoki uni qisqarishi bo'yicha xarajatlar ushbu limitdan ortiq bo'lishi mumkin emas. Sug'urtalovchi shuningdek sug'urta hodisasidan keyin hududni tozalash bilan bog'liq oqilona xarajatlarni ham to'laydi. Biroq sug'urta pulining 2%dan ortiq bo'lishmasligi kerak. Sug'urta hodisasidan keyin hududni tiklab ishlarni olib borish uchun yaroqli holga keltirish uchun amalga oshirilishi kerak bo'lgan xarajatlar tozalash bo'yicha xarajatlar deb hisoblanadi. Sug'urtalovchining javobgarligi sug'urtalangan mol-mulk qurilish maydoniga tushirilgan paytdan boshlanadi. Biroq sug'urtalanuvchi tomonidan sug'urta uchun sug'urta to'lovi amalga to'langan sanadan va sug'urta shartnomasiga qayd etilgan sanadan oldin boshlanmaydi. Sug'urtalovchining javobgarligi qurilish, montaj qilish, asbob-uskunalarni bo'sh va ish holatiga sinashining butun davri mobaynida davom etadi. Hamda obyekt foydalanishda topshirish paytida
Biroq sug'urta shartnomasida ko'rsatilgan sanadan kechikmay tamom bo'ladi. Sug'urta shartnomasi sug'urtalanuvchining yozma ariza anketasi hisobida tuziladi. Unda tavakkalchilik darajasi to'g'risida bir fikrga kelish uchun muhim ahamiyatga ega bo'lgan barcha holatlar to'g'risidagi axborot mavjud bo'ladi va sug'urtalovchi tomonidan imzolanadigan sug'urta polisi bilan rasmiylashtiriladi. Sug'urtalanuvchi ariza anketi bilan bir vaqtda tavakkalchilik darajasini baholash uchun zarur bo'lgan barcha hujjatlarni taqdim etadi. Shartnoma tuzilgandan keyin unga kiritilgan o'zgarish va qo'shimchalar tomonlar imzolagan sug'urta shartnomasi va sug'urta polisining uzviy qismi bo'lib qoladigan qo'shimcha bitimlar bilan rasmiylashtiriladi. Sug'urtalanuvchi sug'urtalovchiga sug'urta uchun sug'urta to'lovini to'lashga majbur. Sug'urta to'lovini to'lash boshlangungacha sug'urta shartnomasining sug'urtalovchining majburiyatlariga oid qismi kuchga kirmaydi. Sug'urta to'lovi foizdagi to'lov stavkasini jami sug'urta summasiga ko'paytirgan holda hisoblab chiqariladi. Sug'urta to'lovi miqdori sug'urtalash moddalarining davomiyligi va tomonlarning ahdlashuvi bo'yicha sug'urta to'lovining umumiy miqdoriga bog'liq holda tabaqalashtiriladi. Qurilish obyekti sug'urtalanuvchiga va sug'urtalash uning foydasiga tuzilgan shaxsga bog'liq bo'lmagan sabablarga ko'ra konservatsiya qilingan sug'urta shartnomasi bo'yicha qolgan davr uchun mutanosib ravishda hisoblab chiqarilgan sug'urta to'lovining bir qismi sug'urtalovchi tomonidan qaytariladi. Boshqa barcha hollarda sug'urta davri faqat tomonlarning ahdlashuvi bo'yicha miqdori tomonlar o'rtasidagi kelishuvga ko'ra belgilanadigan qo'shimcha sug'urta to'lovi to'langan holda uzaytirilishi mumkin. Sug'urtalanuvchi barcha rejalar spetsifikatsiyasini topshiriqnomalar, dublikatlar yoki nusxalarini hamda sug'urta hodisasi boshlanish holatlari va sabablari to'g'risidagi xulosa chiqarish imkonini beruvchi boshqa zarur hujjatlarni sug'urtalovchiga taqdim etish shart. Sug'urtalovchi va sug'urtalanuvchi o'rtasida vaziyatlar zararning xarakteri va miqdori bo'yicha kelishmovchiliklar bo'lgan taqdirda masala ekspert komissiyasi tomonidan hal qilinadi. Har qaysi tomon o'z ekspertini ta'minlaydi. Bu to'g'rida ikkinchi tomonni xabardor qiladi hamda o'z eksperti xizmatiga haq to'laydi. Ushbu qoida tomonlarning kelishmovchiliklarini qonun hujjatlarida nazarda tutilgan boshqa shakllarda hal etish bo'yicha huquqlarini cheklamaydi. Sug'urtalovchi yoki uning vakili sug'urtalangan mol-mulkni qutqarishda va saqlab qolishda uning uchun zarar choralarini ko'rgan yoki ko'rsatgan holda qatnashish huquqiga ega. Sug'urtalovchining yoki uning vakillarining ushbu xatti-harakatlari sug'urtalovchi tomonidan sug'urta tomon to'lash majburiyatini e'tirof etish hisoblanmaydi. Sug'urta tomoni sug'urta hodisasi e'tirof etilgandan ko'rilgan zarar miqdorini hamda to'lanishi kerak bo'lgan sug'urta tovonini summasini aniqlovchi dalolatnoma komissiyasi tomonidan imzolangandan keyin 5 bank kuni mobaynida to'lanishi kerak. Nobud bo'lgan mol-mulk uchun tovon summasi uni tiklash bo'yicha sug'urta hodisasi vaqtidagi almashtirishlar qiymati bilan ushbu summalardagi qaysi biri kamroqligidan kelib chiqqan holda cheklanadi. Sug'urtalovchi sug'urta tovonini to'lash bo'yicha o'z majburiyatlarini bajarish muddatini o'tkazib yuborganlik uchun sug'urtalanuvchiga to'lov muddati o'tgan har bir kun uchun to'lanishi kerak bo'lgan sug'urta tovonini smeta summasining 0,5% miqdorida, lekin to'lanishi kerak bo'lgan summaning ko'pi bilan 10% miqdorida neustoyka to'laydi. Agar zarar summasi zarar yetkazilganda aybdor bo'lgan shaxs tomonidan to'liq to'langan bo'lsa,
sug'urtalanuvchi sug'urta tovoniga bo'lgan huquqini yo'qotadi. E'tiboringiz uchun rahmat.